Mana bu savdo bo'libdi. Balasi ham onasini o'zi. Mana oling ya. 6350. 6300. 300 mi? 300 ha? 6300 300. Ha, uyga jo'natasan ko'rsatgan. Ya, keski bo'g'oz ha. Uch oylik agar olgan bo'lsa, uch oylik bo'g'oz. Bir yarım, bir iki savdo qilyapti hozircha. Ortasi mana. Ha, suri. Ishonmo durmo. Bu muli bigiz, bu muli bigiz ami ala. Bu qabda azor mega. Çorday havsat bozor. Mart kadar. Pajmaha bigiz ayda, pajmaha bigiz. Mana shu orqalari bilan bir ko'raylik. Qanaqa qo'sha bo'lishi mumkin? Ana miyir. Ular. Yana bitta mol ko'rsang. Bu 20 ming baho qo'yishgan, 16 ming savdo qilishdi bo'g'oz. 5000 mega 16000 bo'g'oz savdo do'ra degan. Mana shu. Agar orqasini ko'rgan bo'lsalar, yana shu. Savdo somon. Qilishyapti. Qilishyapti. Yana. Bo'g'oz. Bo'g'oz. Ha. Tug'ish atara, tug'ish kerak bu. Sarusina. 8 savdo qilyapti bo'g'oz, tug'ish kerak. Yaqin o'rtada. Keling, mana shunga 8 ming oling, men yomon ko'raman. Mana orqasidan bir ko'rsatsang ham. Mana yosh mo'jillardan ko'rsataylik de endi. Yosh mo'llardan. 15 ming bo'lib qo'yilgan savdo bo'ladi. 1,5 oylik bo'g'oz. 1,5 oylik bo'g'oz. 1,5 oylik bo'g'oz. Savdosi. Moza zo'rlar, yaqinni mahabbat qilsang, mo'millar dora. Oli yosh. Bu ham. Ala. Bu toqqa o'xshash savdo, yo o'chabacha buday, lekin o'chash savdo. Senza azo savdo, cho'rda azo nima shunga bu qizay. Qanami go. Ana. Bo'g'im, moda, bigiz, olinas, 15000 ga 12000 savdo, hapman bigizlar. 7 oylik bo'g'oz 12500 savdo qilishmoqda, 15 ming bo'lib qo'yilgan. Ana shu mod. Xo'sh, bir orqasini bu yana o'ta olmadik, yana ko'rsatamiz endi. O savdo qilish yo'q yerga bo'lsa. Qarang, buni nima deydi bozor? Necha? Eshitmadilar, ya necha bo'ladigan lekin. 12 ming baho qo'yilgan, 8 ming savdo qilinibdi, hozircha pishgani yo'q. Mana. Ey, sakrama. Shu. Ana shuni. Kechki, kechki bo'g'oz, kechki bo'g'oz, kechki bo'g'oz. Kechki bo'g'oz, 5 oylik bo'g'oz, 5 oylik bo'g'oz. Savdo qilishgan. Mana orqalari bilan ko'rsataylik. Xo'p. Mana 5 oylik bo'g'oz. 8,5 ming savdo, 8,500 savdo qilishgan. 12 ming bahosi. Qashli mazo savdo, 12,000 ma. Qashmoq bu qizlar. Ey geldi. Ey. Hozircha buni savdosi ko'rib turaylik.
7 oylikdan o'tgan, 8 ga boribdi, berilmadi. Mana zo'r Arab savdo qaramaga, hamma bu qizlar. Mana shu. Savdo bo'libdi. Mana buni bu qiz ekan, 8 oylik. Bu yarim mingga savdo qilganda edi. Berilmaganda edi. Qani qani? Mana shu. Zahni mazur mi savdo karagey bu. Natla qashma bu qiz. Ushomasin ha? Yo, urush beradi yo savdo bo'ladi sherga hozir. 8500 so'm savdo qilyapti. 8800 ber degan. E bu necha oylik bo'g'oz ekan? Tugadi. Shu ro'zagacha bormar ekan. Tugadi deyapti. Yetti ming uch yuz so'm savdo qilishmoqda, lekin hali pishgancha yo'q. Mana shuni. Baro ro'g ekanda mo'l. Sakkiz qilishyapti deyishyapti. Mana bu bo'z ekan. Xudo xolasa 20 kun ichiganmi, 1 oyda ichiga tug'ish kerak ekan. Mana shu. Mana. Ko'rdilaring, mana shu bor. Mana. Ko'p 8000 savdo qilishgan. Mashhur savdo ro, men joyda ekan. 20 roz va men inshaalloh nasib. Buni qaranglar, bo'ldi. Mana. Reklamani qaranglar, reklamani. 11 yarim ming qilingan ekan buni. Bu 8 oylik bo'g'oz bo'lishi kerak. Mana. Qaranglar. Mana savdo qilishyapti. Bo'g'oz. 312. 312 8 oyda o'tgan bo'g'oz. Savdo pulish yo'qdi. Ya'ni 11700 mi? Mana. Mana. Yo'q, deb 4 ta buni oldim. Mana reklama qilayinda, keyin ketayin derdim. O'z ketmayman-ku. Mana 6100 so'm savdo qilyapti, berilmadi. Mana balasi. Siz olasiz, odam ko'rib bilan egasini ko'rmay, o'g'ri nima olimi, mukim nima oli? Betini ham oling bular. Do'z bo'libdi. Yemasin ey. O'z qancha suti bo'lib yemib qo'yapti uni? 4 berga. Ana bu zagi o'zi mana savdo bo'ldi. 6000. Qani? Ana 6000 savdo shiydi o'zi. Qani go. Qisalash mana mi. Maydagina. Ha, sut bor lekin yelini borga o'xshaydi. 9500 so'm baho qo'yilgan. Mana yosh mol. 8200 so'm savdo qilishyapti. 5 ta sut bersa kerak, ha? 5 ta sut berish kerak, chunki balasining o'zgarishiga qarab. Bo'lganda 5 ta sut bor. Hajmi kichik dora, 8000 bo'lsa savdo dora, qattiq minima zo'r narx, mo'li yo'sh. Mana. Yo'sh, ha, lekin. Sementdan bo'lasiz. Egasini bo'lasiz. Bo'l mana. Mana. Ikki bolasi bu yerga. Ha, ha. Savdo qilishyapti. Shu yo uni uni keyin qo'rqitasizlar, keyin qochib ketadi bozordan ertaga. Xo'p. Ikkalasi bir joyli savdo qilyapti. 13000, 13500, 14000gacha savdo qilishgan ekan. Yosh. Yajuya savdo qiladi, masalan. Zeyn Zeynim, Chorda.
kardeşe cüye saldı dura. Bu sala çöş ana. Bu sala kardeşe mi cüye ana bu sala çöşe değil mi? Bu sala çöşe ana. Emine. Şur uçak bu sala. Şey bana fotoğrafı. Bolası ana şu bolası. 11.200 sotilgan bo'lishki. Mana shu balasi ko'rlaring, yozda azor dusta savdo shuda, kusar chi shamo. Alla chi kusala cha. Bula. Siz kira uzun ekanligi. Genlari katta ekan, masalan. Suskalar uzun ekan. Bolasi o'sha. Mana shu. Yozda azor dusta savdo. Bana savdo bo'libdi, 1800. Ana. Ya çiste parodni bo'zak chekan lekin haqiqatan ham. Buni necha deblaring, necha qilli, nechta suti bor? 24200 qilibdi. Nechta suti bor? 18 litr suti bor, 24200 so'm savdo qilish yopdi. Mana. Yelinlarini bir ko'ringlar. Ay qafosh yapon shom aytyapman. Mana bu zagi Çin zor bezakçi. Bu salacha Çin zuradi. Mana bu yondan yelini zor ko'rinar ekan lekin. Faqat sizni tomosha qiladi. Sizlarga qani qo'yib bering deb. Mana. Mana yana bittasi keldi. Buni ham oling. Qo'rqma deyman. Mana shu yerga ko'r. Mana 10000 savdo qilyapti. Bo'zak urg'ochimi deyman, urg'ochi. Bolasi mana. Umring bo'lib qo'yilgan. Ikkitami tutdim, ko'p emas. Ular qaray. Hech qilni qaysi biri savdo qilyapti? Mana bulusundan boshlaymiz mayli. Ha buni boshlang. 11000. Bo'zak qayerga? Bo'zak o'sha yerga. Usti qancha? 700. Mana yo'g'izda hozir savdor 7 ta shiy dorad, 700 oy. Kusala ham dorad. Bir plus 5 ni. Buni necha qilyapti? Maydasi boshlaymiz. 11000. Bozorchi? 191 92. Mana 9100 so'm. 9000. Savdo qilib. Ikkinchi. Yo'q e? Ana. 5-6 sütü bu. Gözüm. Balası nasıl ya? Karpatya. Bunun 1500 savlu okulu yaptı. Kalgo. Bu güzel gibi ana. Sütü kaça? Neçte su deri yoktu? 7'te. 7 litre su bor. Hap yetişi. Dora. Ketti bu. Bu ketti. Bana su oturdu. Bana su oturdu. 13 mi? 50 su. Balasını hep görürsünüz oğuzu. Senza. Bancu. Sağ ol dostum.
Bo'zagini topsak bo'ldi. Mana. Bizak mana shu yerga. Mana shu bo'lish kerak.